Armaniston bosh vaziri: "Agar Turkiya to'xtamasa, oxiri yomon bo'ladi." Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan Turkiyani dunyodagi ta'sirini kengaytirishga intilishda aybladi. Bu haqda u Italiyaning gazetasiga bergan intervyusida aytib o'tgan. Uning matni hukumat rahbari veb-saytida joylashtirilgan. Pashinyanning so'zlariga ko'ra, Armaniston va Tog'li Qorabog' Turkiyaning ekspansionizm yo'lidagi so'nggi to'siqlari. Agar xalqaro hamjamiyat ushbu vaziyatga shoshilinch ravishda aralashmasa, u tez orada 17-asrdagi kabi turklarni Vena darvozasida ko'radi deb ogohlantirdi Pashinyan. Bosh vazir G'arb davlatlari Tog'li Qorabog' Ozarbayjon tomonidan hujumga uchraganini tan olishga chaqirdi. Ozar qo'shinlari turk qo'shinlari bilan mashg'ulotlar olib borgan. Bundan tashqari ushbu mintaqadagi armanilar genotsid tahdidi ostida va bunday ssenariyning oldini olishning yagona usuli bu uning mustaqilligini tan olishdir. Almazbek Atamboyev qo'lga olindi. Atamboyev bilan birgalikda uning sobiq tansoqchilari Damir Musakiyev, Kanat Saginbayevlar ham hibsga olingani aytilmoqda. Qirg'iziston sobiq prezidenti Almazbek Atamboyev qo'lga olindi. Bu haqda mamlakat xavfsizlik qo'mitasiga tayanib, Sputnik Qirg'iziston xabar berdi. Xabarda aytilishicha, u Bishkekda ommaviy tartibsizliklar uyushtirish bo'yicha jinoyat ishi doirasida qo'lga olingan. Atamboyev bilan birgalikda uning sobiq tansoqchilari Damir Musakiyev va Kanat Saginbayev ham hibsga olingani aytilmoqda. Davlat xavfsizlik qo'mitasining ma'lumot berishicha, tartibsizliklarning boshqa ishtirokchilarini qo'lga olish ishlari olib borilyapti. Eslatib o'tamiz, Qirg'izistonda o'tkazilgan parlament saylovlari natijalaridan norozi bo'lgan qirg'izistonliklar namoyishga chiqdi. Vaziyat jiddiy tus olib, namoyishchilar Atamboyev saqlanayotgan Qirg'iziston Milliy xavfsizlik qo'mitasi binosining darvozasini sindirib ichkariga kirishgan va uni ozodlikka chiqarishgan. Ma'lumot uchun 2019-yil avgustda qo'lga olingan Almazbek Atamboyev bir qator jinoyatlarda ayblanib 11 yil 2 oy qamoq jazosiga hukm qilingandi. Jeenbekov xavfsizlik kengashi rahbariyatini ham lavozimidan ozod qildi. Qirg'iziston prezidenti Sooronbay Jeenbekov mamlakat xavfsizlik kengashi kotibi Damir Saginbayevni lavozimidan ozod qildi. Bu haqda Qirg'iziston prezidenti matbuot xizmati xabar berdi. Prezident Damir Saginbayevni Qirg'iziston Respublikasi xavfsizlik kengashi kotibi lavozimidan ozod qilish to'g'risidagi qarorni imzoladi, deyiladi xabarda. Shuningdek, xavfsizlik kengashi kotibining o'rinbosari Omurbek Suvanaliyev ham egallab turgan lavozimidan ozod qilingan. Avvalroq Jeenbekov Qirg'iziston bosh vaziri Kubatbek Boranov, Milliy xavfsizlik qo'mitasi raisi Orazbek Opumbayevni hamda qurolli kuchlar bosh shtab boshlig'i Rayim Berdi Duyshenbayevni lavozimidan ozod qilgan edi. Hozirgacha Jo'qorg'i kengash spikeri Dastan Jumabekov va mamlakat bosh vaziri Kubatbek Boranov iste'foga chiqdi. Ularning o'rniga muxolifat vakillari tayinlandi. O'zbekiston qo'shni Qirg'izistonda yuz berayotgan voqealarga munosabat bildirib, jiddiy tashvishda ekanini bildirdi. So'mning AQSh dollariga nisbatan kursi qanchaga qadrsizlandi? Markaziy bank joriy yilning 9 oyidagi ichki valyuta bozoridagi holat, 2020-yil yakuniga qadar kutilayotgan tendensiyalar haqida ma'lumot berdi. 2020-yil 9 oyi davomida milliy valyutaning AQSh dollariga nisbatan almashuv kursi 8.6%ga qadrsizlandi. Xususan milliy valyuta kursi yanvar-aprel oylarida 6.6%ga pasaygan bo'lsa, may-sentyabr oylari davomida 2%ga pasaydi. Chet el valyutalarining milliy valyutaga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Markaziy bankining rasmiy kurslari haftada bir marta belgilanib, dushanba kuni e'lon qilib boriladi. Bunda AQSh dollarining so'mga nisbatan kursini belgilashda hafta davomida O'zbekiston Respublika valyuta birjasidagi kunlik banklar aro savdo sessiyalarida mavjud talab va taklif nisbatiga ko'ra shakllangan kurslarning o'rtacha tortilgan miqdoridan kelib chiqiladi. Bayrutda yana portlash yuz berdi, qurbonlar bor. 9-oktyabr kuni Livan poytaxti Bayrut g'arbidagi odamlar yashaydigan Tariq al-Jadida tumanida neft mahsulotlari saqlanadigan omborda portlash yuz berdi. Hodisada bir nechta bino zarar ko'rgan, evakuatsiya ishlari olib borilgan. Hodisada Qizil Xoch ma'lumotiga ko'ra 4 kishi halok bo'lgan. 20 kishi jabrlangani ma'lum qilinmoqda. Ularning orasida bolalar ham bor. Jabrlanganlar poytaxtdagi turli shifoxonalarga olib borilgan. Portlash kuchli yong'inga sabab bo'lgan. Ma'lumotlarga ko'ra, omborda mazut emas, benzin saqlangan. Huquqni muhofaza qilish idoralari yonilg'ining egasini qo'lga olgan. U benzinni shaxsiy ehtiyoji uchun saqlaganini aytmoqda. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 4-avgust kuni Bayrut bandargohida yirik portlash yuz bergandi. Fojiada 190 dan ortiq odam vafot etgan, 6000 dan ortiq odam jarohatlangan.
Portda bir necha yildan beri saqlab kelinayotgan ammiak moddasi portlagani aytildi. Portlash kuchi 4 balli zilzilaga tenglashtirildi. Texnogen ofat natijasida 300 mingdan ortiq odam boshpanasiz qolgan. Fojia zarari 15 milliard dollarga baholanmoqda. Portlashdan keyin boshlangan namoyishlar ortidan Livan hukumati iste'foga chiqdi. Oqsochlar o'qitish markazi ochish taklifini bergan vallomatning bir kun kelib qizi, opa-singlisi, nevaralari ham o'qirmikan o'sha joyda. Nihoyat oqsochlar tayyorlash markazi ochish haqida ham jiddiy o'ylashga kirishdik. Aslida bu haqda astoydil bosh qotirayotganimizga ancha bo'ldi. Ko'proq mardikor jo'natamiz deb Rossiya shartlariga ko'nish, gazimizni suv tekinga berib, so'ngra ulardan jahon narxida qayta sotib olish, mashinalarni 2 barobar arzon sotish, chetda ishlayotganlarni soliqqa tortish kabi oqilona fikrlar allaqachon aytilgani ham ko'pi amalda. Endi mardikorlar va oqsochlar universiteti yoki bir yo'la akademiyasini ochish kerak. Oqsochlar o'qitish markazi ochish taklifini bergan vallomatning bir kun kelib qizi, opa-singlisi, nevaralari ham o'qirmikin o'sha joyda. Yer dumaloq. Yana qaydam bu gap shaxsan maqtalgan Turdimovning o'zidan chiqqani shubhali. Agar bu janobning yaqin orada lavozimi oshsa yoki biror orden berilsa, bu shubha oydinlashadi. O'zbekistonda yuk mashinalari va avtobuslarning oynalarini tonirovka qilishga ruxsat berildi. Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 9-oktyabrdagi 635-son qaroriga muvofiq oynalarning tusini qoraytirishga ruxsat berilgan avtotransport vositalari ro'yxati kengaytirildi. Jumladan N1 va N2 toifaga oid yuk tashuvchi avtotransport vositalari uchun ham orqa yon hamda old yon oynalarining tusini qoraytirishga ruxsat berildi. Ma'lumot uchun N1 va N2 toifasi yuk tashish uchun mo'ljallangan transport vositalari bo'lib, birinchisi eng katta vazni 3,5 tonnagacha hamda ikkinchisi 12 tonnagacha bo'lgan avtotransport vositalari hisoblanadi. Shu paytga qadar faqat yengil avtomobillarga oynasining tusini qoraytirishga ruxsat etilgan edi. Shuningdek, avval avtobus, mikroavtobus va minivenlarga faqatgina turistik yo'nalishlarda yo'lovchi tashish faoliyatini amalga oshirsagina oynalarni qoraytirishga ruxsat berilgan. Hukumat qaroriga ko'ra qanday faoliyatni amalga oshirishdan qat'iy nazar, M2, M3 toifaga oid 3-chi klass avtotransport vositalarining barchasiga yon oynalarining tusini yorug'lik o'tkazuvchanligi 50% dan kam bo'lmagan darajada qoraytirishga ruxsat berildi. Tramp AQShda Rossiya va Xitoy orzu qiladigan qurol borligini aytdi. Sentyabr oyida Vladimir Putin Rossiya dunyoda hech kimda yo'q qurolga ega ekanligini aytgan edi. AQSh boshqa mamlakatlarda yo'q qurolga ega. Rossiya va Xitoy esa bunday qurol haqida faqat orzu qiladi. Bu haqida AQSh prezidenti radio dastur efirida aytib o'tgan. Bizning qurolli kuchlarimiz dunyoda eng qudratli. Bizda yangi raketalar bor. Bizda shunday narsa borki, u boshqa hech kimda yo'q. Rossiya bu haqda orzu qiladi. Xitoy bu haqda orzu qiladi, dedi u. May oyi o'rtalarida Tramp Washington super pupper raketa ishlab chiqarayotgani aytilgan edi. Uning ta'kidlashicha, u dunyodagi eng tezkor raketa bo'ladi.